Assalomu alaykum. Mamlakatimizda sanoatni rivojlantirish, ishlab chiqarish quvvatlarini yanada oshirish hamda bu orqali yangi ish o'rinlari yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Demak, mahalliylashtirish masalasi. Andijon viloyatida ham mahalliylashtirish dasturi doirasida qator loyihalar amaliyotga joriy qilinmoqdaki, bu birgina Andijon shahrida joylashgan UZ Auto Austing O'zbekiston Janubiy Koreya qo'shma korxonasi misolida ham ko'rish mumkin. Ushbu joyda avtomobillarga dastlabiga 19 turdagi, hozir mahalliylashtirish dasturi doirasida esa 60 ga yaqin turdagi mahsulotlar mahalliylashtirildi va hozirda O'zbekiston yengil avtomobil sanoatiga butlovchi qismlar yetkazib berilmoqda. Yangi loyiha bilan yaqindan tanishamiz. Assalomu alaykum. Tayyorlanayotgan loyiha haqida gapirib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Bizning korxonamizda mahalliylashtirish dasturiga asosan korxonamizda Uzoqda Motors qo'shma korxonasida ishlab chiqarilishi rejalashtirilayotgan Onix va Tracker avtomobillari uchun shassi qismlarini ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Ushbu yangi liniyamizda shu avtomobillar uchun, ya'ni oldi osma front cradle detallari ishlab chiqarilishi rejaga qo'yilgan. Liniyaning quvvati har 1 soatda 45 donadan ishlab chiqarish uchun rejalashtirilgan. Detallar avvallari import bo'lib kelinardi. Mana korxonamizda loyihalashtirish dasturiga asosan to'liq loyihalashtirildi. Hozirgi kunda sinov ishlari olib borilyapti. Amaliyotga joriy qilinayotgan dastgohlar ishlab chiqaruvchi qurilmani o'zbekistonlik andijonlik yoshlar qay darajada o'rgana oldi bugunda? Ushbu texnologiyalar hammasi yangi know-how texnologiyalar. Ko'rib turganingizdek, Yasakawa Mataman Yaponiyada ishlab chiqarilgan robotlarni olib kelib o'rnatganmiz. Eng oxirgi texnologiyalardan foydalangan holatda mana hozirda bizni yoshlar o'rganib, sinov ishlarida o'zlarini bilimlarini oshirmoqda. Yangi HMI dasturlarini, PLC dasturlarini o'rganib, o'zlari trening olib borib, ishlab chiqarishda hozir to'liq o'zimizni yoshlar bilan amalga oshiryapti. Biz ko'rib turibmiz, bu joyda asosan robotlar faoliyat yuritadi, to'g'rimi? Albatta. Endi bu yerda malakali mutaxassislarimiz buni elektron tartibda, zamonaviy tartibda ishlata oladi, to'g'rimi? Biz ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimizni raqobat bardoshliligini oshirish uchun yana nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak deb o'ylaysiz? Albatta, bizda qismlar xavfsizlikka ta'siri katta bo'lgan qismlar bo'lganligi uchun payvand choklariga talab qattiq. Shu sababdan har bitta payvand choklari robot asosida quyiladi. Uni quyilgan choklarda korxonamizda laboratoriyasida tekshiruv ishlari olib boriladi. Har bitta chok. Chok sifati avtomobil yurganda vibratsiyalarga dosh beradigan holatda, yorilib ketmagan holatda bo'lishi kerak. Umar, mana shu korxonada yanada mahalliylashtirish dasturini kengaytirish uchun yana qanday rejalarni oldinglarga maqsad qildinglar? Hozir faqat ikkita qismi to'liq mahalliylashtirib liniyani olib kelindi. Yana kelgusida kontrol arm va rear axle detallari shu korxonamizda bo'sh joy, hozir joyini tayyorlab qo'ydi, shu yerga olib kelib o'rnatamiz. Shu kungacha asosan avtomobillarga qanday butlovchi qismlar yetkazib berilgan ushbu korxona tomonidan? Asosiy bizning korxonamiz shassi qismlari va po'lat disklarni ishlab chiqarib yetkazib beradi. Bizning eng asosiy yetkazib beradigan mahsulotlarimiz shu turdagi mahsulotlar. Diskalarni ishlab chiqarishda asosan texnika holati, texnik nazorat qanday amalga oshiriladi? Endi biz asosan buni yarim tayyor mahsulot bizga yetib keladi. Buni biz bir qator operator bolalarimiz holatini ko'rib, vizual nazorat degan narsa bor. Sifatiga qaragan holatda bo'yoq jarayoniga, bo'yoqlash jarayoniga ketadi disklarimiz. Birinchi etapda shu operator xodimlarimiz detallar, ilgich hankerlarimizga iladi. Keyingi etaplar bizda ichkarida vannalarimiz bor, katta suv, sovuq suv, ximikat vannalarimiz bor. Shu yerda detallarimiz korroziyaga qarshi, shu zanglash, chirishni oldini oladigan ximikat vannalarimiz bor. Shu yerda kimyoviy vannalarga tushib chiqib holat, yuvilgan holatda bo'yoq bo'ladi. Bo'yog'imiz to'kilmaydi, oftobda kuymaydi, sifati yaxshi bo'ladi. Asosan qishda harakatlanadigan paytda bu yerda masalan zanglash jarayonlari ko'proq bo'ladi. Zanglash jarayonini oldini olish sababli bizning vannamiz elektr diapazon vannamiz bor. Bu vannamizni tok orqali kraska bo'linadi. Bu kraskamiz qirilmaydi, shilinmaydi. Issiqqa, sovuqqa chidamli. Belgi qo'yilyapti, stiker qo'yilyapti. Sababi nima? Bu okay,
diskanı okeyligini bildiradi. Sifati yuqori darajada bu iste'molchiga berishga tayyor detal disklar. Bu diskalarni o'zimizni mahalliy ishlab chiqaruvchilar ishlab chiqaradimi yoki bu xorijdan kirib kelib biz bo'yaymizmi? Yo'q, buni biz o'zimiz mahalliy ishlab chiqaramiz. Zavod korxonamiz o'zida ham noldan tayyor mahsulot bo'lib chiqib ketadi, 100% sifatli bo'lib. A bu demak avtomobil korxonasiga yig'ish jarayoniga jo'natiladi. Jem zavodimiz avtomobilga qo'yishga tayyor bo'lib, biz o'zimiz qadoqlab iste'molchiga 100% haliga shikast yetmagan holda yetkazib beramiz. Sifat ko'rsatkichlar laboratoriya ko'rigida o'tkaziladi. Bu jarayonlar bilan yaqindan tanishamiz. Zamonaviy texnologiya haqida bizga gapirib bersangiz. Laboratoriyamizda mahsulotlarning geometrik o'lchamlarini olish uchun yetarli darajada imkoniyatimiz bor. Hozir mana sizlar ko'rib turgan bu uskunamiz 3 koordinatni o'lchash mashinasi, ya'ni x, y, z o'qlari bo'yicha mahsulotlarning geometrik o'lchamlarini olib, mahsulotda sifat standartlariga javob berishini nazorat qila olish imkoniyatini beradi. Hozir aynan shu mahalliylashtirilayotgan yangi mahsulotlarimizni keyinchalik doimo nazorat qilib borish uchun dasturiy ta'minotlari yozilayapti, shunga tayyorgarlik ko'rilayapti. Imkoniyatlari juda ham keng. Bitta detalni o'lcha bo'lguncha bir necha marta koordinata sistemasini o'zgartirib, bizga tayyor qiymatlarni mahsulot geometrik o'lchamlari to'g'risida aniq qiymatlarni bera olish imkoniyatiga ega. 1 2 3 4 mana operatorda aytib 1 2 3 4 aynan shu detallarni almashtirish bu. Mana birinchi almashtirayotgan detal nimaga xizmat qiladi? O'lchash imkoniyatiga qarab, o'lchash zarurati bo'lgan obyektlarga qarab o'zgartiriladi. Ya'ni vertikal holatda olinadigan o'lchamlar bor, gorizontal holatda o'lchanadigan obyektlarimiz bor. Bu yerda o'lchash shunga qarab o'zi almashtirib, shunga hozir programmalar tayyorlanyapti. O'zi avtomatik ravishda o'lchamlarni olib, aylanib, aniq qiymatlarni bera oladi. Biz asosan O'zbekiston Milliy Metrologiya instituti bilan birgalikda ishlaymiz. O'zbekiston Milliy Metrologiya institutida hozir ancha ijobiy tomonga o'zgarishlar bor. Hozir etalonlarni tashkil qilish, Toshkentda etalonlarni tashkil qilish, o'lchash vositalarini qiyoslash, mana o'tgan yildan boshlab kalibrlash ishlarini ham amalga oshirishyapti, yo'lga qo'yishyapti. Birgalikda ishlayapmiz, rivojlanyapmiz. Nech turdagi mahsulotlarni mana shu sinovdan o'tkazish imkoniyati bor bu yerda. Umuman olib qaraganda bu mashinada shu o'lchash diapazoni, shu granit stoliga sig'adigan geometrik fizik jihatdan olish imkoniyati bo'lgan har qanday narsani o'lchamlarini olish mumkin. Uni turi chegaralanmagan.
O'zbekistonda ishlab chiqarilishi rejalashtirilayotgan Unix avtomobillarining butlovchi qismlari aynan bugungi kunda ushbu korxona tomonidan tayyorlanishi rejalashtirilgan va bu jarayonga yoshlar o'qitilyapti, o'rgatilyapti. Umuman sinov jarayonlari qanday ketyapti? Bizning korxonamizda 2023-yilga rejalashtirilgan Unix va Tracker modellarini bizda shassi va disk qismlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Hozir jarayonda sinov jarayonlari ketyapti shassi qismlarda. Bu yerda har bir detalli elementlari bo'yicha sifat ko'riklari, to'g'ri tekshiruv nazoratlarini tekshirib olish, tahlil qilish yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari sinov laboratoriyalarimizga xorijdan mutaxassislar ham chaqirilgan. Birgalikda Janubiy Koreya, Italiya va Rossiyadan mutaxassislar chaqirilib, har bir mahsulotni sifatli holatda iste'molchiga yetkazib berish va korxonada sifatli yig'ilishini yo'lga qo'yilishi uchun tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Biz hozir korxonamiz tomonidan dastlabki testga chiqarilgan mahsulotlarni to'liq oraliq yakuniy test sinovlari va o'lchamlarini tekshiruvlarini olib boryapmiz. Bir sinov sertifikatlashtirish jarayonlari mana shu butlovchi qismlarni uzoq muddat yetishligiga va mana shu kafolat berishligiga qanchalik bir ahamiyati bor deb o'ylaysiz? Xo'p, mahsulotlarimiz avtomobil kafolatiga mos bo'lgan talablar ichida kafolatlarga ega bo'ladi. Har bir chiqarilgan mahsulot O'zbekiston Respublikasi standartlashtirish va sertifikatlashtirish agentligi tomonidan muvofiqlik sertifikati o'tkazilgandan so'ng amalga oshiriladi. Bu jarayonga yoshlarni jalb qilish masalasi qanday? Ularni o'qitilishi, endi yangi turdagi avtomobillarga butlovchi qism, to'g'rimi? Xo'p. Korxonamizda bu yil 2022-yil sinov dasturi o'qitilishiga xorijdan malakali mutaxassislar chaqirilib, o'qitilishi yo'lga qo'yilgan. Hozirda mana o'rganish jarayonlari olib borilyapti. Yosh kadrlar, o'zimizni xodimlarni, ishchi texnik injenerlarimizni o'qitib, o'sha yuqori texnologiyali, yuqori malakali chet eldan chaqirilgan mutaxassislar davomida shu treninglar olib borilyapti birgalikda. Boya ko'rganingizdek, sinov laboratoriyasi ham mana mutaxassislar ish boshlagan. Eng yuqori aniqlikdagi yuqori sinov qurilmalarida o'lchov vositalaridan foydalangan holatda jarayonlar olib borilyapti. Mahalliylashtirish yangi loyihalarni amaliyotga joriy qilish orqali yangi ishlab chiqarish quvvatlarini ishga tushirish bilan chambarchas bog'liq, natijada yangi ish o'rinlari ham yaratiladi. Biz ko'rib turgan ushbu korxonada bugungi kunda 60 ga yaqin avtomobil butlovchi qismlari mahalliylashtirildi va 2023-yilda yana 2 ta avtomobil butlovchi qismlarini mahalliylashtirish uchun ishlar amalga oshirilmoqda. Umuman olganda Andijon viloyatida bugungi kunda mahalliylashtirish dasturi doirasida qator loyihalar amaliyotga joriy qilinmoqdaki, bu o'z navbatida import o'rnini qisqartirish va raqobatbardosh mahsulotlarni ishlab chiqish imkonini bermoqda.